Niyati, niyatda gap ko'p. Qani, ana shu plakatdagi yigitlar, kelinglar. Ke, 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 ha, ikkalanglarni. Qarsak bo'lib tursin. Niyat chiqaringlar, niyatni. Niyat toza bo'lishi kerak. Orzu katta bo'lishi kerak. 3, 2, 1, ha, o'giramiz. Buni ko'ringlar. Qarsak bo'lishi kerak-da bunga. Mayli, qaranglar, endi intervyu qilaylik. Sizlar qayerdan bildinglar buni? Shu 0 yutishimizni qayerdan bildinglar? O'yinchilarimizni oldingi o'yinlar kuzatib, taxmin qilib. Taxmin qildinglar? Sizda qanaqa taxmin bor? Man do'stimga doim suyanaman. Rahmat, yigitlar. Omon bo'linglar, rahmat.